ustozimiz aytardilar. Namozxonni namozda Fotiha surasini o'qishligi bu bandani Allohga yozgan arizasidir dedilar. Voy har qanday ariza bitta yozsaz uni pechada bo'lsa qabul. Har kim inson unga murojaat qilish kerak. Qiziqib ko'radi, yirtib tashlamaydi, pechati bor. Endi u arizami? Ariza qachon ariza bo'ladi? Pechat bilan ariza bo'ladi. Pechat tushsa ariza, bo'lmasa u makulatura bo'ladi. Uni ariza deb hech kim qabul qilmaydi. Xohlagan joyda birorta arizasi agar pechatsiz o'tkazgan bo'lsa ayting. Yo, menikini qabul qildi qandoqdir. Bilmayman nimaga qabul qildi. Lekin pechati yo'q edi, qabul qildi deyinchi, hech kim hech qayerda qabul qilmaydi. Bu surai Fotiha endi o'sha namozxonning Robbisiga bo'lgan arizasi bo'lsa, ariza pechat bilan ariza bo'lar ekanmi? Endi uni bandani peshonasini sajdaga qo'yib subhana robbiyal a'lo deyishi o'sha arizasiga pechat deganlar.